Qamoqdagi ruhlar. Xitoy turmusidagi Uyg'ur mahbuslarining she'rlari. 2025-yili 16 dekabr kuni kech soat 6 da Londondagi Yunus Emre Türk Medeniyet Merkezining yig'in zalida Qamoqdagi ruhlar Xitoy turmusidagi Uyg'ur mahbuslarining she'rlari nomli kitobning nashr qilinish va imzoliq tarqatilish faoliyati o'tkazildi. Angliyaning Hertfordshire nashriyoti tarafidan nashr qilingan bu kitob 2017 yildan buyon Xitoy hukumati Sharqiy Turkistonda qaytadan irqiy qirg'inchilik elib borgandan boshlab tutqun qilingan, turmaga qamilib uzun muddatlik qamoq jazosi berilgan va majburiy yo'qitib etilgan Gulniso Imin Gulxon, Nurmuhammad Yasin O'rkishi, Ablat Abdurashid Barqi, Farhod Tursun, Abduqodir Jaloliddin, Adil Tunyaz, Vahidjon Osman, Tursunay Sultan qatorliq 25 nafar Uyg'urning bosh suratlik tarjimaholi va she'rlaridan tarkib topgan bo'lib, Uyg'urchadan inglizchaga tarjima qilingan Uyg'ur she'rlari to'plami. She'rlarni Angliyada yashab kelayotgan Uyg'ur shoiri, akademik London Universiteti Afrika va Sharqshunoslik institutining tadqiqotchisi Aziz Aysa Alkun tahrirlagan va tarjima qilgan bo'lib, 280 betlik bu kitob uning 5 yildan ortiq tinimsiz singdirgan mehnatining natijasi. Aziz Aysa Alkun Uyg'ur axborot markaziga bergan suhbatda mazkur kitobning yozilishi haqida to'xtalib mundoq deydi. Men bu kitobni tayyorlash va ingliz tiliga tarjima qilish jarayonida talay tunlarni bu qadrdon shoirlarimizning she'rlari bilan mundishib o'tkazdim. Shaxsan minglagan muhojiratdagi qarindoshlarimizga o'xshashla mening kashmishim bo'lib o'tgan va o'tayotgan bu og'ir kunlarda ushbu kitobdagi har bir shoirning misralari qalbim beg'ishlarga mahkam bog'lanib, vatandan uzoqdagi g'eribona kunlarimda ularning nazmlari sulg'in dilimga dilkash bo'lib keldi. Ashu kishi qalbiga cheksiz ruh va jasorat beg'ishlaydigan, dunyodagi eng zolim va qabih hukmronga bosh egmaydigan, muhabbat, adolat va haqqoniyatni kuylagan, Uyg'urga hur va erkinlik talab qilgan suyumlik qahramonlarimizning nazmlarini hamda butun dunyo o'qish imkoniyatiga erishdi. Dunyoda hech qanday bir madaniy jamiyat o'z davlatida shoirlarni she'r yozgani uchun jazolamaydi. Ammo Xitoy davlati Uyg'urlarning ona vatani bo'lgan Uyg'uristonni o'zining abadiy mustamlikasiga aylantirish maqsadida o'zining va dunyoning barliq qoida-qonunlariga xiloflik qilib, Uyg'urlarning erkin yozish va fikr qilish huquqini bostirish, Uyg'urlarning til, madaniyat va barliq milliy mavjudliklarini tubdan yo'qotish maqsadida turli qirg'inchiliklarni elib beryotdi. Xitoy hukumati o'tkazayotgan bu jinoyatlarning qurboni bo'layotgan millionlagan begunoh Uyg'urlar, jumladan minglagan, 10 minglagan Uyg'ur ziyolilari Xitoy turmalarida azob chekyapti. Atalmış Xitoy fuqarosi bo'lgan bu ziyonkashlikka uchrayotgan Uyg'urlar Xitoyning so'g'uq zindonlaridan darhol qo'yib berilishi kerak. Qamoqdagi ruhlar nomli kitobning nashr qilinish va imzoliq tarqatilish faoliyatiga Angliya Hertfordshire nashriyotining direktori Marat Ahmadjonov sohibxonlik qilgan bo'lib, u bu faoliyatga riyosatchilik qildi va echilish nutqi so'zladi. Uning orqadan so'zga taklif qilingan Aziz Aysa Alkun kitobni tunishtirdi. So'zga taklif qilinganlar ichida Dunyo Uyg'ur qurultiyi raisi Turg'unjon Alovuddin, surgundagi yozuvchilar jamiyatining direktori Dr. Jennifer Langer, Aziz Aysa Alkunning ayoli professor Rachel Harris, Qamoqdagi ruhlar nomli kitobning bosh muharriri John Farrington qatorliqlar bo'lib, ular kitob haqidagi qarash va fikrlarini o'rtoqlashdi. Uningdan keyin Aziz Aysa Alkunning ikki qizi Layligul bilan Sanam kitobdagi she'rlarni deklamasiya qilib berdi. Shuhrat bilan Dilzotning naqsh musiqalari va Uyg'ur qizlaridan Zamira va Zabiralarning usullari bilan avjiga chiqqan faoliyat Aziz Aysa Alkunning kitoblarga imzo qo'yishi va mehmonlar bilan ko'rishishi bilan oxirlashdi.
Aziz Eysa Elkun mazkur kitobning yezilishi haqida Uyg'ur axborot markaziga tafsiliy ma'lumot berib mundaq deydi. Angliyaning Hammabop kutubxona nashriyoti tarafidan ingliz tilida 2023-yili 27 oktyabr nashr qilingan tunji cho'ng hajmlik tarjima kitobim Uyg'ur she'rlari nashr qilingandan keyin men Uyg'ur she'riyatini texmi cho'nqur o'rganishga kirishdim. Vaqtning o'tishi bilan diqqatim borgan seri Xitoy hukumatining ziyonkashligiga uchrayotgan Uyg'ur shoirlariga markazlashdi. Uyg'ur ziyolilarga bo'libmi Uyg'ur shoirlariga qartilayotgan davomli zulm va nohaq jazolashlar, jumladan keng ko'lamli tutqun qilish, qo'lga elish va yo'qotib etishlar haqida texmi ko'p bilimga erishgan siri ro'yi jihatdan besimga duch keldim. Bu fojiali qilmishlardan kelib chiqqan og'ir oqibatlarni yaqindan kuzatib, mahbus shoirlarning she'riy ovozini keng dunyoga yetkazish zarurligini cho'nqur his qildim. Faqat she'r yozganligi uchunla og'ir jazolarga uchirgan bu shoirlarning qimmatli asarlarining sukutda yo'qolib ketishiga qat'iy yo'l qo'yishga bo'lmaydi. Shunda qilib, ularning she'rlarini tarjima qilib, ovozi bo'g'ib tashlanganlarning ovozini saqlab qolish va uni dunyoga anglatish mening ta'xirsiz bir vazifamga aylandi. Shaxsiy mas'uliyat tuyg'usidan sirt bu qiyin vazifani ustimga elishni men axloqiy bir majburiyat deb qaradim. Chunki 2017-yili Xitoy hukumati Uyg'urlarga qarata irqiy qirg'inchilik qilishni boshlagandan keyin chet eldagi Uyg'urlar bilan vatandagi Uyg'urlarning o'zaro aloqasini uzib tashlagan bir vaziyatda bu kitobni bitirish taqozosi texmi jiddiy bir halqaga kirgan edi. Bu sukut oldida men tinch tura olmaydim. Harakat qilishim, bu buruqtirilgan ovozlarni dunyoga anglitishim kerak edi. Chunki faqat she'ri orqali fikr bayon qilganligi uchunla azob chekayotgan bu shoirlarning fojiasini dunyoning unutib qolmasligiga kapolatlik qilishim hammadan muhim edi. Necha yildan buyon vatan bilan bo'lgan barliq aloqalarimning uzib tashlanishi va oilam bilan bo'lgan har qanday bir aloqamning cheklanishi menga tasvirligisiz ruhiy besim paydo qilgan edi. Ko'plagan shoir do'stlarimning Xitoy turmalarida azob chekayotganligi har vaqt esimga kashkinida bu kitobni bitirishga bo'lgan ta'xirsizlik tuyg'usi eshib boradi. Tutqun qilingan va qamalgan Uyg'ur shoirlari to'g'risida ishonchli uchurga erishishning qiyinligiga qaramay 2017-yildan boshlab bu tadqiqotni izchil elib bordim. Nashr qilingan kitoblar, jurnallar va tor manbalaridan qamoqqa ilingan, tutqun qilingan va g'oyib qilib etilgan shoirlarning she'rlarini to'plab, Xitoy hukumati ijro qilayotgan uchurni qamallash yoki yo'q qilib etish qorong'uligi ichida ularning jirtib tashlangan nazmlarini va hayot hikoyalarini tepib chiqish va bir-birlab yig'ishga kirishdim. 5 yildan ortiq jafoliq emgak va ro'yi besimlardan keyin oxiri bu tarjima emgak ishlarini tamomlashga muvaffaq bo'ldim. Bu kitob mana shu yillarcha davom qilgan fidokorlik, mehnatsiz emgak va o'zini fido qilishning natijasidir. Qamoqdagi bu shoirlarning hikoyasini anglatish uchun ular haqidagi qimmatli uchurlarni xabar qilgan Erkin Osiyo radiosi Uyg'ur bo'limiga bo'libmi do'stim Shuhrat O'shur xabar qilgan tutqun qilingan Uyg'ur shoirlari haqidagi inchika va tafsiliy dokladlarga cho'nqur minnatdorligimni bildiraman. Salima xonimga, shundaqla Sabdosh va do'stlarimdan Abduvali Oyib, Bahrom Sintosh, Najmiddin Sherib va yana chet elda yashayotgan nomini oshkorlashni xohlamaydigan boshqa nurg'un qarindoshlarimga qarzdorman. Oxirida bu kitobning nashr qilinishi uchun iqtisodiy yordamda bo'lgan Uyg'ur Project fondiga rahmat aytaman. Ham shundaqla bu kitobning nashr qilinishi uchun yordamda bo'lgan Angliyadagi va dunyoning har qaysi joylaridagi vatanparvar qarindoshlarimga minnatdorligimni bildiraman. Ularning qimmatli tuhfasi, uzluksiz qo'llashi va jur'ati tutqun qilingan va jazo hukm qilingan Uyg'ur shoirlarining fojiasini dunyoga yo'ritishda nihoyat muhim rol o'ynadi. Dunyoning hamma odam uchun tinch, adolatlik bir makon bo'lishi, kishilarning dini, rangi yoki madaniyatining farqli bo'lishidan qat'iy nazar, hamma kishining izzat hurmat bilan xotirjam yashay olishi bugungi inson jamiyatining sharti va taqozzosidir. Bu muddao va orzuning amalga oshishi uchun tutqun qilingan Uyg'ur shoirlariga o'xshash
manglagan nahaq zulm tortayotgan kishilar erkinlikka erishishi kerak. Uyg'ur shoirlarining faqat she'r orqali o'z fikrini bayon qilganligi uchunla Xitoy turmalarida qiyin qistoqqa uchirishi, jazolanishi bugungi madaniy dunyo qabul qila oladigan ish bo'lmasdan, u bir mustabid hokimiyatning o'tkazayotgan jinoyatidan iborat xolos. Bu kitob Uyg'ur xalqining ruhini aks ettirib, ingliz tilida so'zlaydigan dunyoga bevosita murojaat qilish uchun ko'rsatilgan bir mehnatdir. Bu kitob Uyg'urlarning xushalliqi va qayg'usini, kelajaki va hayot qilish uchun elib borgan mustahkam kurashini bayon qiladi. Bu kitob orqali ovozi bo'g'ilganlar bilan bir sapda turib, yozilgan har bir misralar orqali qamoqda azoblanayotgan mahbus shoirlarning munglarga hamroh bo'laman. Uyg'ur xalqi eng qorong'u davrlarni boshdan kechirdi va shuningga ishonchimiz komilki, xalqimiz cho'qim bu zulmning ustidan g'alaba qiladi. Ular erkin bir vatanni orzu qilib yashasa va shu vatan uchun to'xtamay kurash qilsa, Uyg'ur ro'yi hech qachon o'chmaydi. O'z zaminida izzat va tinchlik ichida erkin yashamagicha ularning erkinlik ko'rishi davom qiladi. Bu kitob faqat qayg'u bilanla to'lgan emas. U muhabbat, umid va kelajakka bo'lgan ishonchni o'z ichiga singdirgan. Kitobdagi she'rlar Uyg'ur tilining chidamchanligi va go'zalligini namoyon qilgan bo'lib, siz ashu ezgu misralardan xushallik va ilhom tepishingiz mumkin. Bu kitobdan o'rin olgan faqat Uyg'ur bo'lganligi va erkinlik bilan adolatga to'lgan muhabbatini she'r orqali ifodalaganligi uchunla Xitoy turmalarida azob chekayotgan 25 Uyg'ur shoirini unutmanglar. Ularni har vaqt eslab qo'yinglar. Zulm ularning ovozini bosgan bo'lsa-mu, insoniyat, muhabbat va erkinlik tarafdori bo'lgan sizlar butun dunyo Uyg'urlarning ovozi bo'lib yangish kerak. Men qat'iy ishonamanki, Uyg'urlar erishadigan adolat albatta g'alaba qiladi. Haqiqat va erkinlikni kuylaganligi uchun turmaga qamalgan bu shoirlar ozod qilinishi kerak. Ularni unutib qolmanglar. Qorong'u va sovuq turma panjaralaridan anglayotgan sukutdagi faryodlarga ovoz selinglar. Men bu kitobni Xitoy hukumatining chegara atlab bostirish besimining ko'langusida turib, zo'r ro'yi besim va azoblar ichida yezib chiqdim. Barliq oilam va do'stlarim bilan bo'lgan hamma aloqa uzilib qolgan holatda jiddiychilik va og'ir mas'uliyat tuyg'usi bilan bu mushkul vazifani davomlashtirdim. Men dunyoni davomlashayotgan Uyg'ur qirg'inchiligiga, Xitoy hukumati Uyg'ur xalqiga qarta yo'lga qo'yayotgan eng rahimsiz va insonparvarlikka zid zulmga shohid bo'lishga chaqirman. Yuragimda bir haqiqat doim lavildaydi. Uyg'urlar uchun adolat nuri hamon chaqnaydi. Istibdod zo'migar Xitoy hokimiyati g'ulaydi va insoniyat tarixining eng sharmanda batlaridan o'rin oladi.